Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bo'g'oz soliq qo'yish quvozlar. Kuni kecha Qirg'izistondan xudo xolasa nasldor bo'g'oz soliq qo'ylarimizdan Fahrin akamizni qo'rasiga o'ta ajoyiblaridan keldi akalar. Soni 18 dona, bu birinchi partiyamiz. Ikkinchi partiyamizga nechta bor Fahrin aka? 14 ta bor. 14 ta ular ham Qirg'iziston. Ular qisir ular. Ha. Qisir ular qo'yga qo'shgani. Qo'yga qo'shib olish kerak. Assalomu alaykum. Kanalimizda xudo xolasa yangisiz. Narxlarini ilojini boricha cho'tchi qilib aka. Ha, xudo xolasa. Yumshoq qilib berasiz. Ha, olgan odam baraka topsin deb beramiz deb. Eng qizig'i obunachilarimizga tavsiya qilib qolamiz akalar. Yoshlari juda yosh qo'ylarimiz. 3 dona, 4 tishi bor, qolgan hammasi 2 tishdan-a bular, Farnaga? 2 tishdan, xudo xolasa hammasi 4 ta. O qaralar mana tumshuq qulog'ini tayida tamg'alari bor. 5 tamg'alari bor ekan. Quloqlarini qaralar akalar. Haqiqiy go'zal munchoqlaridan olamiz degan, hisorlarni, zo'rlarni olamiz degan obunachilarimizga mana tavsiya qilamiz akalar. Buni soni 18 ta dedingiz-a? 18 ta bu partiya. Hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz, qo'chqor qo'shilgan. Aha. Qo'chqor. Gap yo'q. Bo'ylari necha atrofida keladi bularda? Oldi, biri oldi 90. Oldi 90. 85 plusga olishaveradi. 85. Chiqora chiqoradi. Kami kichkina 85. Lekin bo'ri quloqlari. Qo'ylarni etib oshi ham, ko'chati ham xudo xolasi yaxshi. Ko'chati tiniq ekan akalar. Hammasini bu qaranglar. Ashini bitta ushanchi, bir tish pishlarini ko'rsatinchi mashini. İki tish ekan jonivor, qaranglar. Metringiz bormi? Qarni aka? Metr taxtametrimiz yo'q-ku, latimetr bor edi. Ha, bo'ldi, qo'yib yuboring bo'lmasa, aka. O'lchanga oldi 90, ana shu yerda 90lardan o'zi 4 ta 5 ta bor, qolgani 85 ga xudo xolasa olishaveradi. Mashalloh, qo'ylar lekin zo'r ekan lekin bor. Akalar, haqiqiy sifat, zot mana. Ishqvozlarga tavsiya qilamiz. Soni 18 dona, bo'ylari 85 plus. O'n qarang, ishlarini ham, jonivorlarni. Uni kamiga bo'g'oz, bu tomonga haydinglar. Abzor bor aka. Bularni Fahrin aka sonlari joydami yemoqchi bo'ladi? Xudo xolasa yeb ichishga sinovga berilaveradi. Ayb nuqsoni bo'lsa, xudo xolasa buni almashtirib berilaveradi. Xo'p, endi bularni optimga necha puldan deysiz endi obunachilarimga aka? Chiroyli qilib bir yopishtirib aytingchi aka. Yumshoq qilib ayting aka. Endi o'zi mo'jalimiz o'zi osh hisobimizda o'z 4.5 danga sotarmiz o'zi endi unaqa gap yo'q endi mayli biz endi birinchisiga yengilroq qilib buni chiroyli qilib 43 dan qo'yib beramiz o'rta 43 dan dastavkasini qilib beramiz xudo xolasa shu vodiy bo'ylab 4 million 300 ming so'mdan akalar Qirg'iziston nasldor bo'g'oz soliq qo'ylarimiz deyapti Farin akam. Lekin o'tamiz narxidan. Aka, keling qo'lni bering. Qanchadan o'tib berasiz obunachilarimiz? Endi aka misol qancha arzon qo'ysangiz shuncha yaxshi. Lekin o'zi aslida tushungan odamga 4 3 dan misol yomon emas, yaxshi narx. Lekin endi biz ham o'sha 100 ming 200 ming so'mga qaramasdan haligi bir qadriga yetgan odamlar bo'lsa deb turib olindi. Lekin mayli biz endi aytganimiz bo'lmaydi. Xudo xolasa kelishamiz, kelishtirib beramiz. Keling, videoda o'tib bering aka. Obunachilarimga nech pulni o'tdingiz aka? Yumshoq. 42 dan mayli. Dastavkasi xudo xolasa. Samarqandgacha qilib beraveramiz. Bitta olganga, optim olganga. Optim olganga qilib beraveramiz. Endi bularni ichidan misol uchun 2 dona olaman, 3 dona olaman deydiganlarga qanaqa bo'ladi narx-navolar aka? Kelib tanlaysizchi kelishamiz xudo xolasa. Katta farq qilmaydimi? Yo'q, yo'q, 100 ming 200 ming. 100 ming 200 ming faqat. O'zi bular boshqa bir xilda, qarang. Bular bir-biridan hali. Yo'q, gap yo'q lekin. Qo'ylar haqiqatda sifati zo'r ekan lekin obunachilarimizga tavsiya qilamiz akalar. Xudo xolasa bu partiyamizni 4-2 dan qilib berasiz aka. 4-2 dan qilib beraman xudo. Yana balkim bir joyga oldim deydigan bo'lsa, ozmoz yana bonus-monusini qilib berasiz. Ha, kelishtirib beramiz xudo xolasa. Xursand bo'lsa bo'ldi. Ozmoz bo'lsa bizcha shundan ozgina yalanib olsak bo'ldi. Biz bundan anaqa bunday dunyo qo'yib yubormaymiz. Gap. Hisob sari baraka. Akalar, endi sizlarga ikkinchi partiyamizni olib chiqib ko'rsatamiz. Do'stlar, mana endi ikkinchi partiyamizni chiqardik. Xudo xolasa, endi bular 85 plus minuslari mana. 80 plus, buning ichida 80 dan pasti yo'q qo'ylardi, akalar. Bular ham hozirga chiqarganlarimizni sheriklari, faqat sal gavdasi kichiroq, keyin bular hammasi 2 tish. Hammasi 2 tish. 4 tish yo'q. Bular qisir deyapsiz-a? Bular hammasi qisir, qo'chqor o'zi qo'shib olaveradi, xolagan qo'chqorini. Yo'q. O'tgan yili qo'chqor qo'shilmagan. Ha. Bu yil mana xudo xolasa endi mana shu qo'ychini qo'yi.
Yaşıga yetibdi-da. Yaşıga yetdi mana. Endi zo'r soliqlar bo'ladi mana shular akalar, chunki bir xilgilar erta qo'shib yuboradi-da. Qap. Bu tomonga nima qilib yuboringlar? Haydab yuboringlar. Mana ikki tishdan akalar. Xudo xolasa, buni endi misol olyotib, hammasini misol qator tishlarini ko'rib, aqa-baqa qilishadi. Olishadi. Shuning uchun mana to'liq o'zlari javob garantiya berishadi mana akalar. Juda indes bu. Sifatlari zo'r ekan lekin akalar, tavsiya qilib qolamiz. Xudo xolasa, imkon darajasida bularni ham narxini yumshoq qilib, farnaga bularni nech bilan qilib berasiz aka obunachilarimga? Xullas buni to'rbas 38 dan buni yerda ham davolasa bir olgan odamga berilib bor, berib olamiz o'rta. 38 dan. 38 dan. Yengillatamizmi ozgina? Keling, o'tiramiz. Qaynini qilib beramiz endi o'rta. Bizniki endi Xudo xolasa oyi odam baraka topsin deydi. Xo'y insonmiz, to'g'ri. Keling, mana shu videoda ozgina bo'lsa ham yumshating. Danga. 37 danga Xudo xolasa. Ketdi. Baraka topsin oyi odam beradi. 37 dan. Mana akalar. Bu akamiz unaqa ja o'p shu mana solovni ustida hali dijena qoradigan akamiz biz. Yengil qo'yib Xudo xolasa obunachilarimizga mana tavsiya qilamiz akalar. Bir yengilroq joyda tushib qoladi, yengilroq qilib oldik mana Xudo xolasa oyi odamga ham yengil mana Xudo xolasa beramiz. Baraka topsin. Tavsiya qilib qolamiz akalar. Qo'chqorda bularga bitta zo'rini qo'ysalar, qisorolarda ham, metropkalilardan ha. Zo'r bolalarni beradi akalar. Obunachilarimizga tavsiya qilib qolamiz. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Yemog'ichmog'iga bularda ham bir hafta sinovlari bor. Bo'ylarini misol uchun aytsalaringiz, o'lchab, tishlari bilan video qilib tashlab berishaveradi. I keyin tanlab olishga bular plus minus qana bo'ladi aka? Endi 1-200 ming so'mlarcha qiladi, tanlab olaveradi. Kelishaveramiz haqini. Gap yo'q, barakasini bersin. 100 ming, 200 ming plus minus bo'ladi akalar. Aloqaga chiqaverasizlar.